Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz deshifrlash algoritmiga bag'ishlangan bo'ladi. Umumiy olganda, deshifrlash algoritmi blok uzunligi 64 bit, raundlar soni 16 raunddan iborat bo'ladi. Ya'ni blok uzunligi 64 bitni qanday hosil qilinadi? Ya'ni bunda agar siz ochiq ma'lumot olmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, ochiq ma'lumotingiz 16 li sanoq tizimasidan iborat bo'ladigan bo'lsa, 64 bit ko'rinishga keltirishimiz uchun demak bilasizlarki 16 likda har bitta simvoli 2 lik sanoq sistemasida 4 bitga to'g'ri keladi. Shuning uchun 16 lik sanoq sistemasida olingan 64 bitni 2 likda o'tkazib olamiz. O'tkazib olish 2 likka o'tkazib olishi bilasizlarki 16 lik sanoq sistemasida demak 1 00 1 ga teng, 2 10 ga teng, 3 11, 4 100, 1 101, 5 va hokazo. Demak, har bitta 16 lik sanoq sistemasidagi simvolni 2 lik sanoq sistemasiga o'girib olar ekansizlar. Mana shu tariqa o'girib olamiz. Demak, shunda 64 bit bo'ladi. 16 likda bo'ladigan bo'lsa agar, 16 likda bo'ladigan bo'lsa, har bitta 4 bitdan to'g'ri kelganligi uchun 1 2 3 demak 16 ta demak simvol 64 bitta tashkil qiladi. Agar shu holatda yana bitta tabiiy savol tug'iladi. Bu 64 bitni 16 lik sanoq sistemasidagi emas, harflar orqali ifodalasak qanday bo'ladi degan tabiiy savol bo'ladi. Ya'ni biz harf bo'ladigan bo'lsa, ixtiyoriy harf, demak, har bitta simvolimiz 8 bitga to'g'ri keladigan bo'lsa, 64 bit bo'lishi uchun 8 ta simvol bo'lishi kerak. Misol uchun, guruh 230 deysizlarmi? Farqi yo'q. Yoki aytaylik, guruh 230 yoki darslar 1 degan bitta so'z bo'ladigan bo'lsa, so'zimiz demak 8 ta simvoldan iborat bo'lsa, har bitta simvolimiz 8 bitdan bo'ladigan bo'lganda, shunda 64 bit bo'ladi umumiy holat. Endi bularni 2 lik sanoq sistemasida ko'rinishi qanday bo'ladi degan tabiiy savol tug'iladi. Endi bu holatda IC jadvali mavjud. IC jadvaliga asosan, ASCII jadvaliga asosan, demak katta harflar, demak 65 dan 90 gacha bo'ladigan bo'lsa, kichik harflar 97 dan 122 gacha davom etadi. O'sha olingan, demak guruhni oldinglarmi? Guruh demak 65 dan 90 gacha bo'lgan katta harflarning ichidan gen olasizlar-da, IC kodini olib, 2 lik sanoq sistemasiga o'girasizlar. 2 lik sanoq sistemasiga o'girib, yetmaganini 0 bilan to'ldirasizlar. Shu tariqa, demak, 64 bitga aylantirib olishingiz mumkin. Endi bevosita kalit generatsiya jarayonini ko'rsak. Demak, bunda ham kalit generatsiyalash. Dastavval bitta kalit generatsiya hosil qilamiz. Uning uchun nima qilamiz? Biz yuqorida aytdik, 16 raund. Demak, birinchi raund uchun kalit generatsiyalashni amalga oshirib olamiz. 64 bitli ko'rinishdagi axborot kelingan, mana. 16 lik sanoq sistemasida 64 bit umumiy uzunlik. Demak, 16 likda bu. 16 likdan demak 2 lik o'tkazib oladigan bo'lsak, har bittamiz yuqorida aytdikki, 4 bitdan to'g'ri kelganda mana 16 likka o'tkazildi. Ya'ni bu qoidaga asosan, demak 16 likdan 2 likka o'tkazib oldik, mana. Agar harf simvollar bo'ladigan bo'lsa, ASCII jadvaldan foydalangan holatda amalga oshirasizlar, yana bir bor ta'kidlab o'tdim. Keyin nima qilinglar, mana ikki lik sanoq sistemasiga o'girib oldinglar birinchi qadamda. Ikkinchi qadamda nima qilasizlar? Demak, bu birinchi qadam. Ikkinchi qadamda PSI1 degan jadvalimiz bor. Ya'ni PSI1 jadvalimizda e'tibor bersanglar 8 ga karali bo'lgan sonlar yo'q bu jadvalda. Demak, bu jadvalni to'ldirishni amalga oshiramiz. Ya'ni to'ldirish uchun bu ikki lik sanoq sistemasidan 57 degan sonimiz bor. 57 ni nima qilamiz? Demak, bu 8, 16, 24, 32, 32, 40, 48, 56, mana 57. 57 mi? 57 1 ekan. 57 ni o'rniga 1 yozamiz. 57 ni o'rniga, demak, mana bu holatda 57 ni o'rniga 1 to'ldiramiz shu jadvalga asosan. Keyingi bir holat. 49. 56 shu yerda bo'lsa, mana men 48 bu holatda, mana 49 1. 49 1 mi? Demak, bu holatga 1 deb to'ldiramiz.
Keyingi holatda 41 va hokazo. Demak 38 40 mana 41, yana 1 ekan. Buni 10 niga ham 1. 33 va hokazo shu tariqa shu jadval to'ldirib chiqiladi. Ya'ni bu jadval umumiy holatda 64 bitli ko'rinishdagi axborot 56 bit ko'rinishiga keltirib beradi. Ya'ni bunu to'ldirib chiqdik. Misol uchun 1 0 1 0 0 1 va hokazo to'ldirib chiqilgandan keyin xuddi shuni satr bo'yicha o'qib olaman. Ya'ni satr bo'yicha degani xuddi shuni satr bo'yicha o'qib olaman. Ya'ni 57 49 41 dagi mos o'rindagi qiymatlarni satr bo'yicha o'qib olaman. Mana misol uchun 0 1 1 0 1 yana tushdi. 0 1 0 va hokazo. Demak satr bo'yicha degani shuni o'qib olasizlar satr bo'yicha. Satr bo'yicha o'qib oldim. Satr bo'yicha o'qib olingandan keyin mana umumiy holatda mana satr bo'yicha o'qib oldim. 56 bit bo'ldi. 56 bit bo'lgandan keyin nima qilaman? Keyingi qadamda shu 56 bitni teng 2 ga bo'laman. Ya'ni C0 D0 qismlariga. C0 degani C0 degani dastlabki 28 ta simvolni 28 tasini. Ya'ni 8 8 16 24 mana 28. Bu 8 tasini S0 uchun olaman. S0 uchun olaman. Keyingi 8 tasini mana D0 uchun olaman. Demak, olindi, C0, D0 ni amalga oshirib oldik. C0, D0 ni amalga oshirgandan keyin nima qilamiz? Keyin, demak, mana bu yerda e'tibor bersanglar, bu yerda siljitishlar soni mavjud. Birinchi raund uchun 1 birlik siljitamiz yetarli. Ikkinchi raund uchun 1 birlik, uchinchi raund uchun 2 birlik, to'rtinchi raund uchun 2 birlik, beshinchi raund uchun 2 birlik. Va hokazo raundlik kesimida siljitishlar soni berilgan. Birinchi raund holati uchun demak bir birlik siljitar ekanmiz. Demak bu boshdagi S0 ni oldidagi 1 ni olamanda oxiriga olib kelib qo'yaman. D ni oldidagi 0 ni olamanda oxiriga olib kelib qo'yaman. Oxiriga olib kelib qo'yish natijasida bu yerda boshda S da 4 ta 1 da 3 ta 1 bo'lib qolgan. Bosh 0 bilan boshlanar, D ni bu 1 bilan boshlanadi va shu tariqa birinchi raund uchun demak S1 D1 ni shakllantirib oldik. Shakllantirib olgandan keyin ikkinchi raund uchun demak siljitishlarni xuddi shuni amalga oshirish orqali xuddi shuni davom ettirib siljitasizlar u ikkinchi raund uchun C2 D2 ni hosil qiladi. Endi birinchi raund uchun C1 D1 demak siljitishlarni amalga oshirganimizdan keyin uni qator bo'yicha yozib olaman. Demak dastavval C1 da, keyin D1 da yozib olaman. Demak umumiy o'lchamga keltirib oldim. Keyin C2 degan jadvalimiz bor. Ya'ni bu jadvaldagi asosiy maqsadi nima? Ya'ni bu jadvalda asosiy maqsadi 56 bit ko'rinishdagi kalitni 48 bit ko'rinishdagi kalitga o'tkazib berish uchun xizmat qiladi. Ya'ni bularni ham maksimallashtirish qanaqa tartibda amalga oshiriladi? 14 sanaymiz. Demak 8 ta bu yerdan demak sanaymiz. Demak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 mana 14. 0 mi? Demak 14 ni o'rniga 0 qo'yaman. 17 bo'ladigan biz. 17 ni 15, 16, 17. 0 qo'yaman. 11 0 qo'yaman mana. 24. 24 mana 1 qo'yaman. 1 ni o'rniga 1 qo'yaman. Ya'ni shu tariqa qo'yamanda qo'yib chiqib yana satr bo'yicha o'qib olaman. Satr bo'yicha o'qib olaman. Satr bo'yicha o'qib olingandan keyin mana bu ko'rinishdagi sonlar ketma-ketlik hosil bo'ldi. Hosil bo'lgandan keyin bu o'z navbatda nima beradi? Bu o'z navbatda yana 56 bitlik ko'rinishdagi axborotni 48 bit ko'rinishiga keltirib beradi. Demak, bu holat birinchi raund uchun kalit qiymat hisoblanadi. Demak, kalit shu tariqa hosil qilinadi. Demak, bu birinchi raund uchun kalit hosil qilindi. Endi shifrlashga o'tamiz. Shifrlashda ham demak ochiq ma'lumot uzunligi yuqorida aytdikki 64 bitga teng degandik. Ya'ni blok uzunligi 64 bit bo'lishi kerak. Demak 64 bit hosil bo'lishi uchun buni 16 lik sanoq sistemasida olingan 16 ta simvol.
Ya'ni xuddi yuqorida aytilgandek, har bitta simvol 4 bitdan to'g'ri kelganligi uchun, demak, ikkilik o'tkazib oldik mana. Demak, 16likni ikkilik o'tkazib olasizlar, 16lik simvollarni mana. İkilik kütküzü alındı. İkilik kütküzü alındı ki IP diyen cedvalimiz bu. Demek bu cedvalda asosiy maksat ne? Bu cedvalda asosiy maksat şu neyi ibaret ki? Yani bunda bu cedvalda asosiy maksat. Fakat yine bu hasıl bulgen 0 bölde neyi ibaret bulgen ketme ketliğini onlarını almıştır şu an hizmet kıladığın cedval kolası. Yani yukarıda koydalardan kip çıkan halette sanayemiz yani. 58 qaysinga to'g'ri keladigan bo'lsa qo'yamiz. 1 ga mi 0 ga mi farqi yo'q. 50 yana qo'yamiz 10 ni. 42 qaysi 1 ga to'g'ri kelsa uni yop yeb qo'yamiz. 34 yop yeb qo'yamiz. 26 yana sanaymiz. 26 qaysi 1 ga to'g'ri keladi. 18 demak mana 8 8 16 mana 1 ga to'g'ri keladigan 1. 10 demak mana 0 ga to'g'ri keladi. 2 0 yana qo'yib chiqqanimizdan keyin uni satr bo'yicha o'qib olamiz yana. Satr bo'yicha o'qib olamiz. Mana o'qib olganimizdagi holat mana. IP holatda o'qib olingan ma'lumot mana. Demak, bu IP deganimizda asosiy maqsad shundan iborat ekanki, faqatgina o'rinlarni almashtirib berish uchun xizmat qilar ekan xolos bu jadvalimiz. Endi biz yuqoridagi 64 bitlik ko'rinishdagi iboratni teng ikkiga bo'lib olamiz 32 bitdan. Ya'ni L 0, R 0. Endi biz faqatgina R 0 ustida amallar ketma-ketligini bajaramiz. Shuning uchun e'tibor bersangiz, ikkovi 32 bitdan, R 0 ni faqatgina endi foydalanamiz. Bu bundan keyingi proseslarni hammasida 32 bit ko'rinishdagi axborotdan foydalanamiz R 0 dan. R 0 ni olamiz, ya bit selection table degan jadvalimiz bor. Ya'ni bu jadvalda asosiy maqsad shundan iboratki, 32 bit ko'rinishdagi axborotni 48 bitga aylantirib beradi. Ya'ni 32 nima? 0 R 0. 0 deb olib qo'yamiz. 1 1 2 1 3 1 4 1 5 0 4 1 5 0 qo'yib chiqasizlar-da, yana satr bo'yicha o'qib chiqamiz. Satır boyunca okup çıksa e'tibor bergan bo'lsangiz, demek 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da üstün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 da qator. Demek 6 kere 8, 48. Yani kalitni umumiy uzunligi mana 48 bit ko'rinishiga keltirib berdik. Yani R0'dan, Y-bit selection'dan çıkan kıymet mana 48 bit. Endi. Yuqorida birinchi raund uchun hosil qilgan kalitimiz umumiy uzunligi 48 bit edi. Endi undan oldin YR0, Y bit selection'dan chiqqan qiymat 48 bit. Endi o'sha 41 birinchi hosil bo'lgan kalit kalit bilan YR0 ni ikkini moduli bo'yicha jamlaymiz. Ya'ni xoramali bo'yicha qo'shishda amalga oshiramiz. Uni qo'shib chiqdik. Ya'ni oxirdan qo'shsak 0 ga 1 ni qo'shsak 1. 1 ga 0 ni qo'ysam 1, demak 0 ga 1 ni qo'ysam 1 va hokazo shu tariqa. Ya'ni xoramaliga kelsa, xoramaliga ko'ra qo'shib chiqamiz. Qo'shib chiqqanimizda yana 48 bit ko'rinishdagi axborot hosil bo'ldi. Endi 48 bit ko'rinishdagi axborot hosil bo'lgandan keyin DES'da demak 8 ta S blok bor. Har bitta S blok uchun kiruvchi qiymat 6 bit. Ya'ni o'zi 48 bitimiz bor edi. 8 ta S blokka bo'lsak ham, o'zi shunaqa, demak 6 bitdan hosil bo'ladi. Demak 6 bit kirib, 4 bit chiqadi. Demak, yana bir bor qaytaraman. Har bitta S blok uchun 6 bit kiradi, 4 bit chiqadi. Mana. Demak 8 ta S blok. S bloklar umumiy ko'rinishi. Birinchi blok, ikkinchi blok, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi, sakkizinchi. Demak, har bittasiga 6 bitdan kiradi. Dastavvalgi, demak 6 biti. Mana S1 blok uchun kiruvchi 6 bit. 6 bit yuqoridagi simvollar ketma-ketligidan dastlab 6 bitini olamiz birinchi S blok uchun. Olindi, e'tibor bergan bo'lsangiz mana. 6 biti oldi. 6 biti olingandan keyin
boshi bilan demak oxiridagi qiymatlar bu nimani beradi? Ya'ni bu satrni beradi o'z navbatda. Satr uzunligini. Ya'ni mana demek boş bilen oxiri demek bu satırdı verin. Satırı verin. Bunu bölüşü mümkün bugün halatlı. 0 0 bölüşü mümkün 2 de çete. 0 1 bölüşü mümkün. 1 10 bölüşü mümkün. 1 1 bölüşü mümkün. Yani bölüşü mümkün bugün ihtimaliyle şu tarihi kanıklanır. Yani bunların 10 lide görünüşü. Demek 0 0 bugün de 0. 0 1 bugün de 1. 10 bo'lganda 2, 1 1 bo'lganda 3. Demak, umumiy holatda mana shunday o'tkazib qo'yaylik. Mana. Demak, 10 likda bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar ketma-ketlik shu tariqa aniqlab olinadi. Ya'ni bu ikkita umumiy holatda umumiy holat ikkita chetida bo'lishi mumkin bo'lgan holatlar mana shulardan iborat ekan. 0 1 2 3. Demak, mana 0 1 2 3. Bizni holatimizga ko'ra 0 0. U degani 0-chi. 0-chi satr. Endi dastlab ichidagi demak 1100. Demak 11 0 0 da endi 10 likda ko'rinishini o'tkazib olasizlar. 10 likda demak 12 ga to'g'ri kelar ekan. Demak, buni ham demak 10 likda ko'rinishini o'tkazib olasizlar 12. Demak, keyin 0 bilan 12 ni kesishgan nuqtasini olasizlar. Ya'ni 5 ekan. Mana. 2 va 10 kesishgan nuqtasi demak 5 ekan. 5 ni olasizlar. 5 ni olingandan keyin 5 ni 2 likdagi ko'rinishini ko'rasizlar. Ya'ni bu 5 e'tibor bergan bo'lsangiz 10 likda. 10 likdan keyin ya'ni 2 likka o'tkazasizlar. 10 2 likda o'tkazganingizda mana hosil bo'ldi. 01 01. Yuqoridagi qoidaga asosan biz har bitta esbog uchun kiruvchi qiymat 6 bit, chiquvchi qiymat 4 bit degandik. Mana 6 bit kirgan va 4 bit mana chiqqan degan xulosaga kelamiz. Demak shu tariqa 8 ta esbogdan 4 bitdan chiqqanda 32 bitli ko'rinishdagi iborat hosil bo'ladi. 32 bit ko'rinishda. Mana jadvalni mana S bloklardan chiqqandan keyin 4 bit 4 bit 1 2 3 4 5 6 7 8. Demak 8 ta S blokdan 4 bitdan chiqqanda 32 bit. 32 bitmi? Keyingi qadamda P degan jadvalimiz bor. Ya'ni bu jadvalni ham asosiy maqsadi nima degan tabiiy savol tug'iladi. Bu holatda faqatgina S blokdan chiqqan qiymatlarni o'rnini almashtirish uchun kerakli bo'ladigan jadval hisoblanadi. Ya'ni bu holatda ham P 16 sanaymiz. 4 8 12 16. 0 mi? 0 ni olib kelib qo'yamiz. Keyin 7 0 olib kelib qo'yamiz. 20 1 olib kelib qo'yamiz. 21 0 olib kelib qo'yamiz. Yana satr bo'yicha o'qib olamiz. O'qib olinganda mana 32 bit ko'rinishidagi iborat hosil bo'ldi. 32 bit ko'rinishidagi iborat hosil bo'lgandan keyin mana F haligi jadvaldan chiqdi. P jadvaldan chiqqandan keyin Endi biz yuqoridagi L0 bilan chiqqan bu F ni ikkini moduli bo'yicha jamlaymiz. Ya'ni qora amali bo'yicha qo'shamiz. Bu o'z navbatda R1 natijani beradi. Keyingi raund uchun bu kiruvchi qiymat hisoblanadi. Demak, L yuqoridagi ajratgan L'imiz bilan, demak, L ning qiymati mana bu yerda. Keyin R0 mana mana bu chiqqan funksiyaning qiymati mana. Shuni ikkini moduli bo'yicha jamlasak, bu endi bizga nimani beradi? Bu bizga R1 natijani beradi. Endi R1 hosil bo'ladi mana. R1 demak shu tariqa hosil qilinar ekan. Ya'ni L0 ga L0 ga qo'shar ekanmiz, demak F da haligi. Demak P dan chiqqan jadvalni qo'shib chiqar ekanmiz. Qo'shib chiqqanimizda R1 hosil bo'ldi dedik. Endi R1 o'z navbatda keyingi raund uchun kiruvchi hisoblanadi. Ya'ni u degani nima degani? U degani mana bu yuqorida aytilgandek, endi R0 vazifasini R1 o'tab ketadi.
Mana bu holatda R 0 vazifasini endi R 1 o'tab ketadi. Endi R 0 da L 0 da vazifasini nima o'taydi desa, demak shu holatda demak L 0 da L 1 ham hosil bo'ladi endi. R 0 da o'zlashgan qiymatiga hosil bo'ladi. Shu tariqa davom etadi. Shu tariqa davom etadi oxirgi 16-chi raundda. 16-chi raundda. L 16 bilan R 16 qismlarini, demak R 16 va L 16 shaklda birlashtiriladi. Birlashtirilgandan keyin IP ni minus birinchi jadvaliga qo'yamiz. Mana. Jadvaliga qo'yib chiqamiz, ya'ni R 16 bilan L 16 ni jadvaliga qo'yib chiqib, mana yana satr bo'yicha o'qib olamiz. Satr bo'yicha o'qib olamiz. L 16, R 16 mana ikkovini birlashtirdi. R 16, L 16 ni birlashtirib olingandan keyin IP ni minus birinchi jadvaliga qo'yib chiqdim. Mana qo'yib chiqqan qiymatda keyin uni 16 likka o'tkazib qo'yadigan bo'lsam, bilinglarki, bu o'z navbatda, demak, 16 lik sanoq sistemasidagi son shifr matn hisoblanadi. Demak, shu tariqa shifrlanadi.